Aynan Navoiy ko'chasiga o'xshash holat, yana rekonstruksiyaga tushgan, ancha joyi hozir ta'mir talab bo'lib yotgan Ahmad Donish ko'chasi. Shu ko'cha bo'yicha aniqroq ma'lumot bersangiz, qachon bu ko'cha o'z epoxaga keladi, keyin Universal Megaplant oldidagi o'sha piyodalar o'tish yo'laklariga qachon e'tibor beriladi? Uzun mantrasi bo'yicha bu bo'yicha qanaqa rejalar bor? Qachon bo'ladi? Va yana bittasi Farg'ona yo'lidan Qo'yliqqa Bektemirga chiqib ketadigan ko'cha va bozor ustidagi ko'prikni yarmi ta'mir qilindi, yarmi qolib ketdi. Va umuman shaharni tark etadigan ko'cha Farg'ona yo'li kengaytirildi, lekin ko'prikdan keyingi yo'l juda ham tor va postdan keyingi yo'l yana kengaygan. Mana shunaqa shahar bilan shahar atrofini bog'laydigan ko'chalar, deylik mana Kelesga chiqargan ko'cha boshlandi. Shu Kelesga chiqargan ko'chani ham Navoiy ko'chasi kabi loyihalashtirilganmi? Bu bo'yicha ham mana shu 3 ta ko'cha bo'yicha aniq ma'lumot bersanglar. Endi biz boshida aytgandek 23 ta koridor tanlanib olingan. Hozir ham 23 ta koridor bo'yicha o'sha loyiha ofisi tomonidan keyin jalb qilingan chet el mutaxassislari bilan ishlab boriladi bu. O'sha yerda siz aytgan ko'chalar ham bor, o'sha kelesi masalasi ham bor, nima Farg'ona yo'lini ham, Mustu yo'l tomoni ham hammasi bor. Hammasi hozir ishlayapti. Bu 23 ta biz tanlangan nima deydi koridorlar ularni hammasini shu nima deydi shu yilni oxirigacha hamma loyihalari ishlab chiqilishi kerakda. Bu 23 taning ichida bor bu ko'chalar. Bor. Bizda 23 ta koridor deganda u ko'cha emasdi. U bir necha ko'chani o'zining ichiga olgan. Biz har xil texnik vositalar bilan shu jumladan dronlardan foydalandik, kameralardan foydalandik va Toshkent shahrini asosiy 23 ta koridorlarni tanlab oldik. Katta muammo tirbandlik bo'ldi, katta o'sha transport oqimida muammolar kelib chiqayotgandi. Siz aytgan ko'chalar ularni to'pida turibdi daje. Aytsam bo'ladi, to'p. Chimkent trakti bo'yicha ham biror narsa ayta olasizmi? Chimkent trakti bo'yicha endi u yerda ham nima deydi, Ahmad Donish ko'chasi bo'yicha hozir qaytadan qilinyapti, u yerda ikkinchi bosqichda o'tiribdi Chimkent trakti ham o'sha aytgan Megaplanetda oldidagi parallel ko'chani ham aytaman. Shunda Megaplanetda oldan chiqib o'sha Chimkentga trakt ulanadi shu. İkinci bosqich bu qanaqa vaqt? Hozir Ahmad Donish ko'chasini to'liq bitirib olishadi. Mana hozir ko'rganingizdek, hali ish tugamagan Ahmad Donish qurilish ketyapti. Tugagandan keyin ikkinchi etap deymiz, bu yoqqa o'tamiz. Megaplanetdan o'zi uch qahramonga qarab. Mana shu ikkinchi etap vaqtlari qiziq. Chunki bir necha yillar bir osil yotibdi bu ko'cha. Endi baribir qurilishga vaqt hozir aniq bir ma'lum kuni bitadi deb o'ylaymiz. Taxminingiz bormi? Hozir sharoitini ko'ryapsizmi? Yo'q, taxminingiz bormi? Chunki men nimaga so'rayapman bu narsani? Chunki bir necha yildan beri odamlar qiynalyapti. O'zi chala qilib topshirildi bu loyiha. Bir yil bo'ldi. Xo'p. Qanaqa reja? Vaqt bo'yicha aynan qanaqa reja? Qachon topshirish haqida biror rejalar bor? Bilmayman, lekin vaqt bo'yicha 2030 yil, 2050 yil, 2100 yil bormi biror reja? Bu bo'yicha sizga qo'shimcha ma'lumot beramiz. To'g'risini aytadigan bo'lsak, biz Ahmad Donish bo'yicha e'londa bergani ham u ko'chaga tayyorgarlik ko'rmadik. Qo'yitdan foydalanib so'rayapman. Yo'q, yo'q, tushunyapman. Yo'q, men aytmoqchi bo'lgan e'tiroz yo'q. Qo'shimcha ma'lumotni aniq qilibdi. Hozir ham biz ham bu narsani aytsak-da u nima dedi kun yoki oya yoki muddat to'g'ri kelmas edi. Loyihalarni ko'rib chiqqanmizu, lekin boyagi qurilish mana bunda mana buncha belgilangan joyini hali aniq qilmayapti. Lekin mana Qo'yliq ko'prigini ham xuddi siz aytayotgan joyda nafaqat ko'prikni remont qilish, hozir Farg'ona yo'lidan borib Toshkent xalq avtomobiliga tushish va chiqish joylarida ham qurilish ishlari boshlangan. Hozir ish ketyapti, faqat shularni ekspertiza xulosalari, proyektlarni oxirigacha kelishib olgandan keyin boshlanadi. Ko'prikni faqat remont qilib qo'ymaydida u qo'shimcha quloqlar ham qurilyapti. Man savolingizga mana qanaqa javob beray. Mana ko'rib turgan bo'lsangiz, bu Toshkent shahrining geoinformatsion sistemasi, faqat ichki foydalanish uchun. Keyinchalik hozir ishlab ketyapti, buni ochish bo'yicha aholiga ochamiz. Kartadan boyagi loyihalangan yo'llar, ularni qurilish payti, loyihalash, там когда это закончится строительство, когда сдача в эксплуатацию будет, ну и прочая информация. Касательно ремонта лифтов, ремонта крыш, подвалов, ну, все, что Хакимят делает по социалке, еще по каким-то строительным вопросам, все там будет на карте отображено. Может, вы сможете найти свой дом, улицу свою, посмотреть, какие процессы там происходят. В том числе по земляным работам, перекрытие дорог, какая организация копает, какая организация плохо закопала. Тут уже можно будет и принимать и обращения, и жалобы, ну и так далее. В общем, уже скоро, да. Небольшие тесты остались, потому что мы предполагаем, что очень много людей будет заходить, чтобы
сервера выдержали нагрузку. Вот сейчас вот последние тестировочные мероприятия идут. И дай бог, ни у кого не будет вопросов. Все будет на карте, все будет видно, все будет открыто, прозрачно. Yani bir narsa so'ramoqchi edim, Arkadiy Gershman bilan shartnoma tuzilganmi yoki qancha muddatgacha bizaga yordamlashadilar? Qaysi loyihalargacha yoki bu shunchaki Navoiy ko'chasi bo'yicha? Не, Arkadiy Gersh bilan memorandum tuzilgan, shartnoma tuzilgan, chunki Murod aka sami skazhite. Transport vazirligi qo'shida tashkil etilgan loyiha ofisi bilan memorandum tuzganmiz. Memorandum bilasiz, u moliyaviy bir-biriga nima qilinmagan hujjat hisoblanadi. Shu memorandum asosida ularni taklif qilganmiz. Ular o'zlarining ekspertlik xulosalarini bildirdilar. Tayyor loyihalarimizdagi ishchi loyihalarimizga korrektirovka kiritganlarini biz qo'lladik. Ya'ni davomiyligi ham bo'ladi bu narsa. Boshqa urbanistlar deylik yana. Biz loyiha ofisini o'zi tashkil etilishida oldindan kiritilgan nimamiz bor, xorijiy ekspertlarni jalb qilish masalamizni biz bir nechta ekspert tashkilotlar bilan shu sohada tajribaga ega bo'lgan, transport rejalashtirishda tajribaga ega bo'lgan korxonalar ekspertlar bilan muzokara olib boryapmiz. Bularni jalb qilamiz. Bitta ekspert emas, bir nechta ekspertlar bilan ishlaymiz. Oxirgi savolim, hozir yo'llar, ko'chalar, hatto qurilishlar bo'yicha gap ketdi. Bu shaharni bir bo'lagi, katta qismi. Shu orada yana imkoniyatdan foydalanib so'ramoqchiman. Bu hammasi bosh planga borib taqaladi. Bu masala nima deya olasizlar? Shaharni bosh planini transport qismi bo'lgan transport rejalashtirish tizimini transportni game plan deydi. Shu masalani biz bu yildan ishlashishi ma'lum bir sloylarni shakllantirganmiz. Ya'ni transportga bog'liq qismini. Umumiy qurilishi bo'yicha javob beraman. Transportga bog'liq bo'lgan qismi nima aytishim mumkin? Demak, transportni umumiy rejasi, rivojlantirish rejasi shahardagi mavjud transportga nagruzka beradigan nuqtalar deyiladi. Transport ehtiyojlarini chiqaradigan nuqtalar. Mana shu nuqtalarni rayonlarni hisobga olgan holda bugungi kundagi qanaqa nagruzkamiz bor va kelajakda shu nagruzka dinamika bo'yicha qancha o'sib boradi, shuni hisobga olgan holda shaharni atrofi, shahar atrofidagi hududlarni ham kirib keladigan oqimlarni hisobga olgan holda transport makro model ishlab chiqilyapti bizning mutaxassislar tomonidan. Mana shu instrument yordamida biz shaharda qanaqa qurilish bo'lishidan qat'i nazar transport tarmog'iga tushadigan yuklamani hisoblab matematik modelda tahlil qilish imkoniyatimiz bo'ladi. Shunga qarab rejalarimizni korrektirovka qilib boramiz. Umumiy transportga bo'lgan ehtiyojni to'liq qondirish imkoniyatini va uni baholash imkoniyatini yaratiladigan makro model ishlab chiqilyapti hozir.